Harbiy qismlarning o'quv moddiy bazasi, infratuzilma inshootlari yangilanyapti. Zamonaviy talablar asosida qad rostlagan Mudofaa vazirligi avtomobil texnikalarini ta'mirlash zavodi galdagi lavhamizga mavzu bo'ldi. Qisqa fursatda zamonaviy ko'rinishda barpo etilgan Mudofaa vazirligi avtomobil texnikalarini ta'mirlash zavodini foydalanishga topshirish marosimida ta'kidlanganidek, prezidentimiz Qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoni tashabbusi bilan so'nggi yillarda mudofaa tizimida salmoqli ishlar amalga oshirildi. Qo'shinlarning moddiy texnik bazasini mustahkamlash, jumladan mavjudlarni modernizatsiya qilish va harbiy qism va bo'linmalarni mutlaqo yangi zamonaviy qurol-yarog' hamda harbiy texnikalar bilan ta'minlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Har bir joyda yangi zamonaviy elektron boshqaruv tizimidagi stanoklar mavjud bo'lib, bular hammasi mana shu qurol-aslah texnikalarni ta'mirlashga, iş sohatini kamaytirishga va unumdorlikni oshirishga olib keladi. Mana shu islohotlarning boshida oliy bosh qo'mondonimiz turibdi. Bu kishining tashabbuslari bilan qurol-aslah texnikalarimiz o'zimizda ishlab chiqarib boshladi. Bu qurolli kuchlarimizdagi texnikalarimizning jangovarligi bundan-da yuqori bo'ladi. Yurtimizni, vatanimizni, sarhadlarimizni osoyishtaligini ta'minlashda juda bir katta ahamiyatga ega. Ta'kidlash kerakki, zavodda zamonaviy dastgohlar o'rnatilib, 5 ta yo'nalishdagi sexlarda ta'mirlash ishlari olib boriladi. Bu yerda agregatlar va elektrosbob uskunalarini ta'mirlash, detallarni tayyorlash va ishlab chiqarish, umuman olganda zirhli va harbiy texnikalarga to'laqonli texnik xizmat ko'rsatish imkoniyatlari mavjud. Rivojlangan mamlakatlar tajribalaridan kelib chiqqan holda bunyod etilgan zavod yiliga 1000 ga yaqin harbiy texnikalarni ta'mirlash imkoniyatiga ega. Mamlakatimiz qurolli kuchlarini qurol-yarog', harbiy va maxsus texnikalarni modernizatsiya qilish hamda istiqbolli namunalarga bo'lgan talab ehtiyojlarini qanoatlantirish uchun mo'ljallangan zavodni bosqichma-bosqich rivojlantirib borishga alohida e'tibor qaratilyapti. Bu zavod ochilishi bizga juda ko'p imkoniyatlarni berdi. Masalan, yangi uskunalar ishlab chiqarishimiz juda oson bo'ldi hozir bizani. Ishchi kuchi ancha yengillashdi. Zavodga kelgan avtomobil texnikasi mutaxassislar hamkorligida yoyib, yig'ib, soz holatda topshiramiz. Masalan, avtomobil texnikasini kuzovlarni yangidan tayyorlab chiqaramiz biz. Asosiysi qo'yilgan vazifani bir yoqadan bosh chiqarib bajaramiz. Xulosa qilib aytganda, Mudofaa vazirligi ta'mirlash va ishlab chiqarish korxonalari to'liq yangilanib, zamonaviy uskuna va dastgohlar bilan ta'minlandi. Bu esa qurolli kuchlarning barcha kuch tuzilmalari, harbiy va jangovar texnikalari uchun xizmat ko'rsatish imkonini bermoqda.